Berishimni ham biladi u. Kerak jag'i o'zim ham beraman, xudo xohlasa. Bu Akani mana hijoma qildik boshkadan chiqqandan keyin. Aka, holatlar qanday bo'lyapti? Ощущение? Yaxshi, yaxshi. Zo'r, a? Zo'r. Yana probni zuluk deydimi sizlarda? Bizda shuluk deydi. Ko'plar zuluk deydi. Ikkita probni zuluk qo'yib qo'ydik. Unisini ham ko'ramiz inshaalloh. Kelaverasiz, zo'r ekan. Xorazmlik birodarlarimiz kelaversin, ha. Xorazmlik, O'zbekiston kelaversa emas. Mana. Zo'r ekan. Mana akamizni qonlari chiqadi. Arzon aka, arzon. Arzon inshaalloh. Tekin narx, tekin. Ana, kelaveringizlar inshaalloh, biz sizlarni xursandchilikda kutib qolamiz. Kelavering. Assalomu alaykum aka ukalar, ag'ayin jamoalar. Ey aynalar, laykni basing gumburlatib. Shu layk uchsin-da, churlab uchsin. Aynalar, yana bir marta video qo'yapmiz, ikkinchi marta video. Bu videomiz yana Shartuz, Qabadyan, Teshiktash degan jeri. Shu Qabadyanning Teshiktashi bo'lishi kerak-da, Shartuz shu yoqda. Ati Bahrom. Turkmenlardan, o'zimizning turkmen ag'ayinlarda ag'alarni kidat qilib, quyanning rasmini chizib, sibat solib ketgan. O Bahromjon, shu seni shuni ushlab olib kelamanda Ko'ktashga. Ko'ktash degan yerni bilasan. Kallangni Qabadyanga qarataman. Zadni mosingni Ko'ktashga qarataman. Tushundingmi? Keyin Simsho'tga bor. Simsho'tga men tozalab turib, saldorda olib kelib uraman. Kim baqlajan. Baqlajanni bilasan-a? Endi bo'lmasam yana bitta video chiqarib ko'rsataman shu baqlajanni. Baqlajanni urib chiqaraman o proba uchun. Keyin undan keyin yana kir xirman shunday tozalayman. Ko'zini satay, keyin vazelin deb achchiq qalampir, indisk qalampir. Indisk qalampirni qo'yaman-da, keyin balni uraman, tiling ikki qarish bo'lib chiqadi. Tushundingmi? Pulni bergin. Bolalarning pulini. Shu ham yaxshi niyat ila oldinga borib ishlagan. Shunday uraman valdi bilan tiling ikki qarish bo'lib chiqib turib, keyin peshonangga dvoynoy gey deb yozib qo'yaman. Tushundingmi? Ikkinchi video bo'ldi. Uchinchi video tamom уже. Sen pizdes bo'lasan. Hamma suratlaring bor, dannilaring bor. Hamma qayda o'qib yig'ib oldik уже. Endi videoni boshlaymiz. Doy bolalarni hisob kitobingni qil. Seni kidat qilaman. Sen kidat bo'lasan, po'xuy menga. Sen bolalarda aytgansan, o ag'ayin kidat qilsa men beraman degansan. Shu yerda gaping ham bor, so'zing ham bor, hammasi bor. O'zingning qarindoshlaringni turkmen bolalarni kidat qilgansan, turkmanistonliklarni. Aynalar videoni. Men Turkmanistondanman, ismim Muxtor. Aslida asl Tojikistonlikman. Bahrom Yo'ldoshev degan bola 86-yil. 86-yil. Shunday ish bor deydi Mariupolda. 4 etaj, 4 ta dom, 9 etajli. Shunday ish bor deydi. Ishladik, pulimizni bermadi. Avans berdi boshda, keyin qochib ketdi. Qolgan lukka pulda. Men olib bolalar endi mendan pul so'rayapti. Sen deydi, ag'aynim deyib olib bordim. Pulimni ber deyapti. Dadasining ismi ham adashmasam Ismoil bo'lishi kerak. Ismoil. Tojikistonning Shartuzdan Qabadyan. Teshiktoshda. Qarab, Teshiktosh, ha. Bir haftalardan aka men sizning qarshingizga boraman, xudo xolasa, men shahar chekkaragida-da. Ular videolari bor, rasmlari bor, hammasi bor. Inshaalloh bolalar ko'radi. Inshaalloh. Ha. O bolalar qancha pulni bermadi? Bu bolalar bizlarning olg'imiz. Qolganlarniki bir bolaniki 803 ming, belaksiniki 1.500. Opsh pul. Opsh pul. Endi opsh pul bilmayman, katta summa u. Biznikining o'zi 1,5 million olg'imiz bor. Toza 1,5 million olg'imiz bor bizning. Qo'lda sizlarning 1,5 million. Yana boshqa bolalar bor. Shunday va bolalar ko'p, 24 ta bola ishlagan uni qo'lda. Oho, 24 ta bolani uxlatdi. Ha, shunday. Endi ular ham axtarib yuribdi, ular Qozog'istonda qaptaldagi bolalar aytib turibdi menga. 35 ta bola bilan. Qarang, 24 ta bola Turkmanistonning bolalarini ishlatgan, to'g'rimi? Shunday, ha. Ha, Tojikiston bolalari yo'q. Yo'q. Tojikiston bolalari yo'q. Только Turkmaniston bolalarini uxlatgan. Shunday. Ha, xudo xohlasa, mana shu videoni ko'rsa aka, inshaalloh agar shuni tanasida joni bo'lsa, ari bo'lsa, nomusi bo'lsa, pichigina qani bo'lsa betida chiqadi. Agar chiqmasa, xudo xohlasa kerakli jerga bu videolarimiz yetib boradi inshaalloh. O'zi kerakli jer o'zi topib oladi bu bolani. Uning o'zi ham biladi. Bir haftada nimasini bo'lmasa kerak joyga berishimni ham biladi u. Kerak joyga o'zim ham beraman, agar xudo xohlasa. Bu ta'sir qilmasa Bahromga. Uning so'ng kliplari bor. Men mana kallam yorilganda kim meni pervazga qilganlarni o'zi yaxshi biladi. Ulardan surat qilib, video qilib qo'yganman. Hammasini o'zi biladi. Bir haftada aka men shunday klip ko'rman sizga. Shu bolalarni o'zingiz siz orqali kelgan turkman bolalar. Shu turkman bolalar sizdan pul talab qilyapti. Sening qarindoshing. Davay pulni to'ladi. Shunday. Meni endi ularga qarindoshim deb edim, unday qarindosh laydan emas. Quloq. Bu haligi kim bo'ldi? Bahrom uning oldiga ishga borishda nima degan? Pulni mendan olasan degan, to'g'rimi? Shunday ya. Hammasini u men ishning yarmida bir ikkita ag'aynlari, o'zining ag'aynlari aytdi, aldaydi, hozir ham ishdan ket dedi. Men shundan keyin shubhalandimda kameraga boshladim, ishning yarmidan keyin. Hammasining kamerasi turibdi. Nima qilsa hammasi. Ular bir Bahrom emas, Bahrom главный. Ular kecha menga telefon qildi, qaptaldagisi, ularning ham menga qarzi bor. Produktda pul kerak, aldab pul olib ketib bermay yuribdi. Bittasi O'zbekistondan, bittasi o'zining qaptaldagi nimasi. Uni keyin videoda aytib o'taman. Meni videoga chiqarma, qarzingni 2-3 kunda qaytarib beraman degan menga. Uning nomini aytmayman aka. Xudo xohlasa, inshaalloh xudo xohlasa, hali bir kunda yana ko'rishamiz. Hali bu video ertaga chiqadi. Keyingi videoda boshqa zo'r nima deydi, hali kliplar ham chiqib ketadi-da, xudo xohlasa. Kliplar ham bor-ku. O'zidan ko'rsin, kliplari bor, menda turibdi, yana sherigimdan turibdi. Men telefonda bo'lsa, sherim telefondan taylab qo'ydim aka. Bo'ldi, tamom, taylab qo'yasiz. Bitta hozir bitta klibini qo'yamiz. Bu klip agar haligi qilmasa, keyingi kliplarni asosda chiqara beramiz.